Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Andijon Paxtaoboddamiz. Ya'ni uyga beton qilish necha pulga tushadi 2024-yilda degan savolga javob berib o'tmoqchimiz. Bu yerda ham hozir ish jarayoni ketyapti. Bu yerga 5 xona, katta-katta 5 xona, pasti 80 kubalik beton qo'yilyapti ekan, paltarachka bo'lib baland betonli qilib qilinyapti ekan. Xudo xolasa mana shu yerga nechta tonna sement ketdi, qancha armatura ketdi, ular necha puldan keldi? Ustalar necha puldan xizmat qilyapti? Va mana shu joyga o'sha beton bitguncha uydagi asa necha pul sarfladi? Barchasini inshaalloh video davomida bilib olishingiz mumkin. Shuncha harakatlarimiz uchun video ostiga. Sizlarga ma'lumot kelmasa, bir donagina klass tugmachasini bosib qo'yish. Unutmang, sizlardan pul ketmaydi, bizga pul kelmaydi. Faqatgina videolarimiz ko'pchilik ketib boradi, xolos. Va biz doim shunaqangi sizlarga foydali videoroliklar yuklab boramiz. Uy qurmoqchi bo'lgan akalar yoki uy qurayotganlar akalar, bu yil davomida sizlarga ko'p foydali videoroliklar yuklaymiz. Shuning uchun o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasi bor. Videolarda o'ng tomonida. Shuni bossanglar bizga obuna bo'lasizlar va bizning videolarimiz sizlarga birinchilardan yetib boradi. Qani bo'lmasa biz boshladik. Hurmatli obunachilar, hozir mana ko'rib turibsizlar, bu yerda mana darvozaxona va bu tomonda ham nima garaj bo'lsa kerak-a? Garaj. O'rtasini ko'rib turibsizlar, ish jarayon ketyapti. Aka hozir pastda 5 xona dedi-da bu yerda? 5 xona. 5 xona. Padushka qo'yildi. Padushkalar qo'yilgan. Padushkalar qo'yildi, ko'rib turibsizlar. Padushka nechiga-necha bo'ldi shunda? 60 ga 40. 40 balandlik. Balandligi 40, eni 60. 60. Padushkalar bitdi va fundament. Fundamentda bunaqasi 40 bo'lmaydi. 40. 40 bo'ldi. Eni 40. Balandligi necha bo'ladi shunda? Bo'yi 2 metr bo'ladi. 2 metr, ya'ni bu xonadan paltarashga bo'ladi. Paltarashga bo'ladi. Paltarashga bo'ladi. Tushunarli. Birinchi ketgandan sizlar aka, bu yerga nechta mashina shag'al keldi? Hozirda 4 mashina shag'al keldi. Shag'al emas, shag'aldan-a? Mas shag'aldan. 4 mashina. 500 ming yillangan shag'allar. 500 mingdan grubiy hisoblasak, g'ochalarda 300 ming, g'ochalarda 600 ming ekan, 500 mingdan hisoblaymiz. 2 million so'm shag'alga plus hisoblanadi. Keyin tosh. Mana shu toshdan ishlatdinglar-a? Mana shu toshdan ishlatyapmiz. Necha mashina ketadi endi? Mana shu bitguncha. Hozir necha mashina ketdi va qancha ketdi? Hozir 3 mashina ketdi, 4 mashina tosh ketadi hozir mana shu bitguncha. Bu 800 mingdan dedingiz-a? Ha, 800 mingdan 3 million 600 ming toshga plus qilib qo'yasizlar. Biz hozir Andijon Paxtaobod tumanidagi narxni aytib o'tyapmiz. Endi goh joylarda bu narx baland bo'lishi mumkin, goh joylarda past bo'lishi mumkin. 1-200 ming farq qiladi grubiy. Shuning uchun hamma joyga bir xil aytaveradi. Keyingi masala aka, sement. Qayerda sementi? Mana shu sementda. Mana shu sement, mana shu sementdan ishlatilgan necha tonna ketadi? 17.5 tonna sement ketadi. Mana shu imoratimiz bitguncha 17.5 tonna sement ketadi. Mana beton fundament va fundament hammasi bo'lasi bo'yi 2 metrgacha bo'lguncha shunday holatiga 17.5 tonna sement ketadi. 17.5 tonna sement ketadi. Sementlar hozir necha puldan keldi mana shu? 630 so'm, 660 so'm. 630, 660 so'm holatga qarab turibdi. Yo'lkarasi ichida qara. Ya'ni goh joylarda haligi qopligi bor-ku, 580, 580, 530 so'mli sementlar bor. Sementlar ham bor. Grubiy shunaqa 600, buni 700 hisoblasanglar bo'ladi. Aka, necha yil armatura ishlatyapsizlar bu joyga? Hozir padushkasiga 12 yil armatura ishlatdi, 4 qavat qilib karkas tashlaganmiz tagiga. Karkaslari ham ish xizmatlaridan ichida bo'lgan. Xizmatimiz ichida bo'lgan. Alohida unga metrga pul olmaysiz. Yo'q, alohida pul olmaymiz. Butonga bilsak bo'ladi. Alohida unga xizmat olinmaydi, ichida hisoblangan. Tushunarli. Armatura 400 metr, 12 yil dedingizmi aka? 12 yil. 12 yil 400 metr armatura 7,5 ming so'mda olingan. 7,5 ming so'mda olingan. Imkoniyatiga qarab tashlayapti. O'zi aslida 14 yil armatura tashlash kerak. Ha, imkoniyatiga qarab tashlaydi. Kimdir 14 yil tashlasa ham. Kimdir 14 yil, kimdir 12 yil. Tushunarli. Armaturadan keyingi masala, tosh aytdik, sement aytdik, armatura aytildi. Menimcha shag'al. Shag'al deb aytdik. Tushunarli. Endi aka, sizlarning xizmatingizlar. Bizning xizmatimiz shu kubasiga 220 ming so'mdan. Mana shu xizmatingizlar, o'zingiz tayyorlab, o'zimiz tayyorlab qilib berasiz. 220 ming so'mdan qilib beramiz kubasini. Apalovka hamma yo'q o'zimizdan. Arava, bayok, arava, bayok, paqir, lapatka, apalovka. Kompleksiyasi. Kompleksiyasi o'zimizdan. Uydagisi faqat oziq-ovqat, sement, shag'al qilib beramiz. He, materialni beradi. O'zingizlar tayyorlab, bitkazib ketaverasizlar. Hozir necha kun bo'ldi bu yerda boshlaganingizga? Hozir 5-chi kuni boshlaganmiz. Bu oyda 5-chi kun. Ha, mana shu kuni 5-chi kuni boshlaganmiz. Bugun 9-chi kuni. Xudo xolasa. Necha kunda bitkazib yuborasizlar endi o'rtacha masalan? Ofshi. Ofshi 15 kunda bitadi. 15 kunda mana shu 2 metrlik bo'yi. 2 metrlik bo'yi 3 ta reglimiz bilan bitadi.
Bitadi. Bitadi, xudo xolos. Nima deysiz? Uyga hozir misol endi mablag'i ham qaraladi, tayyor betonda qilingan mustahkamroq yaxshiroq bo'ladimi yoki shunaqa qilsa ham bo'laveradimi? Endi o'zi aslida tayyor beton mustahkamroq bo'ladi, lekin tayyor beton qimmatligi uchun buncha savob kelsa tayyor betonni bermaydi davlat. 5 gradus sovuqda davlatimiz bermaydi. 5 gradus sovuqda buni imkoniyati bor qo'yish. Ha, buni imkoniyati bor. Endi bu mana yozga chiqityapti, tayyor betonni olib kelib xizmati ham ko'rsatavorasizlar-da, tayyor beton. Ha, tayyor betonning xizmati ham ko'rsatiladi. Tushunarli. Mana ko'rdinglar, akalarimizning xizmatlari keng aka, sizlar faqat beton qo'yasizlarmi yoki boshqa xizmatlar ham bormi? Biz qashib betondan boshlab tomigacha qilamiz, g'ishini ham uraveramiz. G'ishini ham yopilaveradi. Tomini ham yopilaveradi. G'ish urishlar necha puldan endi? G'ish mana ma'da faldirashga g'ishlar 400 so'm. Ustiga g'ishlar 400 so'm. Benabloylar 2,5 ming so'm. 3,5 ming, 4 ming. Ya'ni balandpas. Ha, balandpas holatiga. Holatiga qara. Bloy g'ishlar 2,5 ming so'm. Bloy g'ishlar 2,5 ming so'm. Xullas, xudo xolasa, g'ish urilayotgan jarayondan ham videolar chiqaramiz, xudo xolasa. Necha puldan keladi, necha pul bo'ladi, qanaqa uchini kommentariyada yozib qoldirasizlar, bizni guzashda davom etinglar. Shuning uchun obuna tugmachasini bosib qo'yinglar va tom yopish haqida ham videorolik chiqardi bu yil 2024 yil narxlarini, xudo xolasa. Aka, hozir mana shu yerga 17,5 tonna hisoblanibdi-yu. Bu o'rtacha hisobda, to'g'rimi? Bundan ko'proq sement qo'shsa o'zi bo'laveradi. Bu o'rtacha hisob. Bundan ko'proq qo'shsa ham bo'ladi. Qo'shsa ham bo'ladi. Keyin kimdir shag'aldan qiladi, kimdir metpeso. Kimdir shag'aldan, kimdir metpeso. Metpeso biroz qimmat tushgani uchun metpeso qimmat. Shag'aldan qilinadi. Shag'allar zo'r. Endi metpeso baribir bilasizlar tekis, zo'r, yana ham mustahkam chiqadi. O'zingizlar cho'ntaklarga qarab hisob-kitob qilaverasizlar, qayerlarga bicha borib xizmat ko'rsatasizlar keyin. Bizga vodiy bo'ylab xizmat qilaveramiz. Misol uchun kelishib qolsa bo'ldi. Kelishib qolsa bo'ldi. Kelishib bo'lsa bo'ldi. Misol biz endi ko'pchilik chetdan kuzatadi. Rossiya, Koreya, Turkiya kelishib pulni tashlab bersa borib, xizmat ko'rsatadi. Kelaveradi. Telefon raqamlarini pastga kommentariyaga yozib qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar, ustakalarimiz o'zimizni mana shu Paxtaobodda ustakalari mana guruhga bo'lib kelib, sizlarga uylarda bir kezib tomigacha yoqib ketishar ekan. Hurmatli obunachilar, endi mana shu joy ofisi bitishi bilan uy egasiga 37 million so'mga tushar ekan. 2 metr bo'yi 80 kubi betonlari bilan birgalikda ustaqa material ichida 37 million so'mga tushar ekan. Arzon yoki qimmat, buni albatta siz kommentariyada yozib qoldirasiz.